Assalomu alaykum, Brand Metal obunachilari. Xudo xolasa biz navbatdagi ikkita so'rimizni tayyorlaganmiz. Bu so'rimizda bittasi mana bunaqa yuradigan bo'lsa, mana yuradigan bo'lsa, bittasi o'sha o'rniga turadigan. Sababi bu so'rimiz yumaloq qilingan. Bitta tanishtirib o'tsak, mana bu so'rimiz o'zimiz uchun o'tirib turishga qilingan. Bu so'rimizning razmeri 3 metrga 2,5 metr razmerda bo'lgan. Stokalari 8x8, 1,5 qalinlikda qilingan. Mana bu bezaklarni alohida to'liq kraskani sil bo'lganimizdan keyin samarezlar, mana bu samarezlarga to'liq kraskalarni tekkizib qo'yganmiz. Mana bu tushadigan joylari ham o'sha alyumindan qilingan. Sababi mana bu oyoq qismlariga balon g'ildiraklarni qo'yib qilingan. Bu so'rimiz to'liq o'sha ajraladigan, masalan, qishda to'liq yig'ishtirib qo'yishingiz mumkin. Bu so'rimizning общий narxlari 5 million so'mga tayyor bo'ladi. Vodiy bo'ylab dastavka ustanovka tekin qilgan holatda Toshkent, Samarqand, Buxoro, Xorazmga 300-400 ming so'm atrofida dastavka puli qo'shilishi mumkin. Yog'ochlari o'sha safdan mana bu suyanadigan joyini ham 8x4 profillardan foydalanganmiz. Buni qalinligi 1,5 qalinlikda bo'ladi. Mana bu joylariga 4x2 dan high-tech qilib ishlaverganmiz. Mana bu list joylari o'sha 1-2lik qalinlikda bo'ladi. Vibralar tortib chiroyli qilib berilgan. Bu so'rimizda tillaranga bo'yalgan, ishkalarga ajratilgan. Bu so'rimiz shu video boshida aytgan bo'lsam yuradi mana. Masalan, tagini shiprisda, boshqa qilishda hech qanaqa muammo tug'dirmaydi. Bir kishi bo'lsa ham to'liq surib aqlga olib yurish imkoniyatiga egasiz. Endi navbatdagi so'rimizga o'taylik. Bu so'rimizda bo'sh, mana bunaqasi 295 razmerda yumaloq qilib tayyorlayvergan. Bu so'rimizda ko'rmagan bo'lsangiz bittadan like tugmasini bosib qo'yasiz. Bu so'rimizdagi asosiy profillari 10 profillar foydalanib 1,7 qalinlikda qilib berganmiz. Mana bu tagi profillari yoqish tushadigan joylari 6x4 1,5 stenkasidan foydalanganmiz. Suyanadigan joyiga 4x4 1,5 stenka. Mana bu joylariga lazerni ishlatib chiroyli bitkazib bergan. Buni ham o'sha gullarni aytadigan bo'lsak, gullarni polni kraskadan keyin bo'yab bitkazib berganmiz. Bu so'rimizga o'sha yog'ochlarni polni ichga sasna, lastik yog'och qo'yib beriladi. Masalan, sasna bo'lmay qolishi mumkin. Orada shunda o'sha yog'ochlarni boshqacha yog'och qo'yib berishimiz mumkin. Обязательно buni ham garantiyasi bo'ladi. Buni ham xon taxtalarni polni bitkazib, konkret qilib, buni o'sh Chust tumaniga sotdik. Narxi buni ataga 6,5 million so'm bo'ladi. Masalan, jang qimmat emas, normal xohlasa o'zimizdan o'sha il qatori qilib bitkazganmiz. Bemalol o'sha Brand Metaldan chiqdim desalar 100 ming, 200 ming so'mdan skidka qilgan holatda bitkazib berishimiz mumkin. Ya'ni o'sha 6,5 million degan bo'lsa 6 million 300 ming so'mga qilib beramiz. Vodiy bo'ylab dastavka ustanovka tekin. Masalan, siz Samarqanddasizda, Samarqanddan bo'lsangiz o'sha 300 ming, 400 ming, 500 ming so'mgacha razniца bo'lib qolishi mumkin. Sababi yo'l uzoq, shuni hisobiga mana bu so'rimizni olib borgan xarajatlar boshqa o'zi yetarlicha bo'ladi. Shuni hisobiga o'sha 300-400 ming so'm atrofida qo'shilib qolishi mumkin. Xudo xolasa polni videolarni qo'yib boramiz. Kanalimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Bittadan like tugmasini bosib qo'yishingiz isdan chiqmasin.